O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan noyabr oyini Jamoat xavfsizligi oyligi deb e'lon qilinganligi munosabati bilan barcha jamoatchilik vakillari hamda yurtdoshlarimizni ushbu oylik doirasida jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarlik hamda jinoyatchilikning barvaqt oldini olishda ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlik o'rnatib jamoat xavfsizligini ta'minlashda faol ishtirok etishlarini so'rab qolamiz. Zero, yurtimiz tinchligiga barchamiz mas'ulmiz.